Kelinglar qani, nima gap? Ya. Folbin tog'a, mana rasmda eslab qo'ydi. Bundan 15 yil oldin. Sog'va Jo'rajon kelibdir. Dada, Ha bacha? boya shokoladga pul so'rovdi. Menga nima uchun bermadingiz? Ha, o'g'lim, u qaytarib berar qarzini. Sen qanday qaytarasan? Shu tovar qayerda? Endi mana bir xotkam 100 dollar turadi. Ber. Bu yerga taylaysiz. Man hozir ko'rayinchi qayerlarda. U bacha Dubayga kalkunit. Folbin tog'a, nima ish qilyapti ekan Dubayda? Endi akajon, bizda har bir informatsiya железобетон. Xotka 100 dollar. Yana berishim kerakmi? Otangga yaxshi ko'rasanmi? Qo's. Boyna ko'rib aytdimmi? Endi hidlab aytaman. Bachchani ishlari zo'r, biznesmen bo'lib ketdiki. Folbin tog'a, qanday bunday birdaniga boyib ketdi? Давай, tasha. 200 dollar berdim dada. Ko'p gapirma, paxandi gapini ikkita qilma, o'ldirib qo'yaman hozir, tasha. Keyingisida hol ahvol so'raysizmi? Mana. U odamni uchta bachchasi Rossiyaga. Rossiyadan turib, Anjir pay orqali bitta bachchasi Humo kart, Uz kart, Visa kartalariga pul tashlab turadi. Yana bitta bachchasi uning kommunal to'lovlarini to'laydi. Yana bittasi Anjir pay orqali naqd pul yetkazib turadi. Hoziroq Play Market yoki App Store'dan Anjir Payni yuklab olsangiz, sizga 400 rubl bonus beriladi. To'xtanglar, Folbin tog'a. Biz ana Peter Penchura qarzini qachon ber ekan? Ko'rib beringchi. Yopani. Birinchi xotkadan so'rasangiz bo'lmaydimi? Qarzimni qachon beradi? Hol ahvol so'raysizmi? Nima qilyapti so'raysiz. Qon guruhini ham so'rang dada. Menga qara, otang 1000 dollar so'rasa 1000 dollar berasan. 5000 so'rasa 5000 berasan. Hozir 100 dollar tashlar ekan. 300 dollar berdim-da. Aa, Keching. Keching. Qanday kechaman? A, o'zi 100 ming so'm ekan, kechayvering. Ey, 100 ming dada, 100 ming 400 dollar. Qo'ying, ey dada. Menga qara, o'pshak. Otang prinsipialni. Qancha ketsa ketsin, lekin qarzini qaytarsin. Qarzini qaytarmayotgan jo'ralarga yuborib qo'yamiz. Anjir.